Assalomu alaykum, hurmatli xalq ta'limi rahbarlari hamda pedagog xodimlari. Sizlar bilan biz uzluksiz kasbiy ta'lim elektron platformasidan ro'yxatdan o'tish tartibi bilan tanishib chiqamiz. Siz ushbu platforma orqali ro'yxatdan o'tishdan oldin kompyuterning dasturiy ta'minoti, internet tezligi va vaqtning to'g'ri turganligiga e'tibor qaratishingiz lozim deb hisoblaymiz. Chunki siz internet brauzerlarni ishga tushirgan paytingiz eng muhim jihatlardan biri internetning mavjudligi va ushbu tizimda ishlashdan oldin juda hozirgi kunda bilamizki ko'plab dasturlar avtomatik tarzda obnovleniya yangilanib turadi. Shuning uchun albatta vaqtni to'g'ri turganligiga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Aks holda brauzerda siz kerak bo'ladigan saytlarga kira olmaysiz. Internetni ta'minlovchi, ya'ni internet bilan ishlovchi amaliy dasturlar soni bugungi kunda juda ko'p. Hozirgi kunda juda ko'plab kompyuterlarda Google Chrome brauzeri mavjudligi uchun ushbu dastur orqali, ya'ni ushbu brauzer orqali platformaga kirish tartibi bilan tanishib chiqamiz. Ishchi stolida yorliq orqali kirishingiz mumkin yoki ISE programma Google Chrome brauzerini ishga tushirish orqali kirishingiz mumkin. Browser ishga tushgandan so'ng uzluksiz kasbiy ta'lim elektron platformasining to'liq ko'rinishi, ya'ni onlayn edu saytini yozamiz va enter tugmachasini bosamiz. Platforma to'liq ishga tushgandan so'ng sizga ro'yxatdan o'tish tizimi mana ko'rayotgan bo'lsangiz, platformani to'liq ko'rinish ekranda hosil bo'ldi. Siz ro'yxatdan o'tishdan oldin shu platforma haqida to'liq tanishib chiqishingiz mumkin. Ya'ni kategoriyalar qaysi fan yo'nalishi bo'yicha mavjud kategoriyalar va tilni o'zingizga moslash kirish orqali siz ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'nggina malaka oshirishni boshlash imkoniyati yaratiladi. Albatta, ro'yxatdan o'tishning o'zigina kifoya emas. Siz ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng ushbu xalq ta'lim bo'limlaridan taqdim etiladigan ro'yxat, ya'ni sizning malaka oshirishga jalb etiladigan vaqtingiz ko'rsatilgan ro'yxat asosida platformani mas'ullari tomonidan sizni o'sha tizim orqali o'qish uchun ruxsat berilgandan so'nggina siz kurslarda to'liq o'qishingiz mumkin. Hozirda esa faqatgina ushbu tizimdan ro'yxatdan o'tish tartibini ko'rib chiqamiz. Buning uchun kirish tugmachasini bosamiz. Ro'yxatdan o'tish tugmachasini bosamiz. Ro'yxatdan o'tish oynasida, ya'ni keltirilgan bo'sh oynalarga kerak bo'ladigan ma'lumotlarni kiritishingiz kerak. Masalan, telefon raqami so'ralyapti. Bu yerga o'zingizning mobil telefon raqamingizni kiritasiz. Masalan, 99 744 4403. Parolga ixtiyoriy parolni kiritishingiz mumkin. Raqam yoki lotin harflarida bo'lishi mumkin. Va ro'yxatdan o'tish tugmachasini bosasiz. Ro'yxatdan o'tish tugmachasini bosganingizda mobil telefoniga sizga tasdiqlash uchun kod yuboriladi. Albatta, sizni mobil telefoningizda hisob raqamingizda pul bo'lish kerak. Agar hisob raqamingizda pul bo'lmasa, bu SMS yuborilmaydi. Shuning uchun ro'yxatdan o'tishdan oldin mobil telefoningizni o'sha SMS qabul qilish uchun ma'lum miqdorda hisob raqamingizga pul to'lash talab etiladi. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, vaqt ko'rsatilgan. Ushbu vaqt oralig'ida mobil telefoningizga yuborilgan SMS kodni ko'rishingiz kerak va o'yinga kiritish kerak. Telefoningizga kirasiz va mobil telefoningizga yuborilgan 3700 raqamidan yuborilgan kodni ko'rasiz. Mana hozir oxirgi yuborilgan raqam, demak 44729. Ushbu kodni platformaning elektron platformaning oynasiga kiritasiz. Va yuborish tugmachasini bosasiz. Natijada sizga ushbu platformada ro'yxatdan o'tish tizimi
ochiladi. Hozirgi vaqtda siz platformadan ro'yxatdan o'tdingiz, lekin siz haqingizdagi ma'lumotlar hali platformaga joylashtirilmadi. Tasdiqlash kodi kiritilgandan so'ng, siz ro'yxatdan o'tib bo'lganingizdan so'ng platformada to'liq sizni shaxsiy ma'lumotni kiritish oynasi hosil bo'ladi. Ushbu oynada ekranning chap burchagida ko'rayotgan bo'lsangiz, meni profilim, ya'ni sizning shaxsiy ma'lumotlaringizni joylashadigan oyna va sozlanmalar menyusi orqali ruscha yoki o'zbekcha platformani ko'rinishini tanlashingiz mumkin. Ushbu tizimdan chiqib ketish uchun esa chiqish tugmachasini bosasiz. Hozir biz shaxsiy ma'lumotni to'liq to'ldirishimiz kerak, chunki bizning qaysi kursda o'qishligimiz bizning shaxsiy ma'lumotimizdagi to'ldiriladigan ma'lumotlarga bog'liq. Mening profilimni tanlayman va o'zgartirish tugmachasini bosaman. Bu yerda talab etilayotgan har bir oynani to'ldirish kerak bo'ladi. Hozir sizlar bilan biz to'liq ushbu oynani to'ldirib chiqamiz, oynadagi ma'lumotlarni. Rasmni yuklashimiz kerak. Birinchi navbatda sizning o'zingizning shaxsiy rasmingiz. Yuklash tugmachasini bosamiz. E'tibor qiling, formati JPEG, JPG va PNG formatda bo'lishi kerak. Rasmingiz kompyuterning yoki telefoningiz, mobil telefoningiz qaysi xotira qismida joylashgan bo'lsa, o'sha joydan yuklab olish talab etiladi. Hozirda meni rasmim ishchi stolda joylashtirilgani uchun ishchi stolni tanlayman va rasmni topaman. O'zim haqimdagi shaxsiy ma'lumotlarni kiritishni davom etdim va rasmni yuklab bo'lganingizdan so'ng o'zingiz haqingizdagi shaxsiy ma'lumotlarni kiritib chiqasiz. Ism, familiya, o't sifatini kiritib chiqing. Endi jinsini tanlashda erkak, ayol, ya'ni erkakni tanlaymiz. Tug'ilgan yil 09.082. Telefon raqamingiz avtomatik holatda bu yerda hosil bo'ladi. Pasport ma'lumotingizni kiritasiz. Pasport ma'lumotlarini kiritamiz. Bu yerda pasport seriyasi va jismoniy shaxsning shaxsiy raqamini kiritasiz. Bu yerda kiritilayotgan ma'lumotlar aynan sizning pasport ma'lumotingiz bilan bir xil bo'lish talab etiladi. Shaxsiy raqamni aniqlashtirish uchun qanday to'ldirish uchun bu yerda yo'riqnoma ham bor. Mana so'roq belgisini ustiga bossangiz, bu yerda shaxsiy jismoniy shaxsning shaxsiy raqami nima va u qanday aniqlanadi, to'liq ko'rsatib berilgan. Mana ko'ryapmizki, oxirida ikkita raqam va raqamlar sonini hisoblaymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ta raqam. Oxirida ikkita raqamdan so'ng 14 ta raqam kiritilyapti. Ushbu ma'lumotni o'rganib chiqqanimizdan so'ng, bu yerda tug'ilgan indeksi, tug'ilgan sanasi, region kodi, fuqarolik raqami, nazorat raqami, bu hammasi 14 ta raqam hisoblanadi. Jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsiya raqami. Ushbu raqamni o'zingizning pasport ma'lumotingizga qarab ushbu oynaga to'ldirish talab etiladi. Bu yerda ortiqcha raqam qabul qilmaydi, 14 ta raqamdan oshig'ini qabul qilmaydi. Albatta, bu o'zingizni shaxsiy ma'lumotingiz, shaxsiy raqamingizni kiritasiz, jismoniy shaxsning pasport bo'yicha identifikatsiya raqami kiritiladi. Pasport ma'lumotlaringizni to'ldirib bo'lgandan so'ng, lavozim turini tanlaysiz, ya'ni o'zingizning faoliyatingizdan kelib chiqqan holda rahbar, xodim, metodist yoki o'qituvchi, bulardan birini tanlash talab etiladi. Bu yerda lavozim turini tanlaysiz, siz rahbar, xodim, o'qituvchi yoki metodist. Hozirgi kunda, demak, platformada hozirgi kunda platforma orqali rahbar, xodimlar, o'qituvchilar va metodistlar o'qishlari mumkinligi uchun ro'yxatda rahbar, xodim, o'qituvchi, metodistlar mavjud. Ko'pchilik holatlarda hozir umumiy ta'lim maktablarida maktab direktor o'rinbosarlari ham ko'plab murojaatlar qilishyapti, ya'ni bu tizimda biz o'qishimiz mumkinmi? Ha, o'qishim mumkin, qachonki agar siz maktabda o'zingizning sohangiz bo'yicha dars berayotgan bo'lsangiz, o'qituvchini tanlab, shu platforma orqali o'zingizga kerak bo'ladigan kurslarda o'qishingiz mumkin.
Ushbu platforma orqali o'qitish tizimi bosqichma-bosqich amalga oshirilyapti va maktab direktor o'rinbosarlari uchun ham kurslar shakllantirish rejalashtirilgan. Masalan, rahbar xodimlarni tanlaymiz va lavozim avloni xodimi yoki maktab direktori. Demak, maktab direktorini tanlaymiz. Agar siz o'qituvchi bo'lsangiz, faqat o'qituvchini tanlab va o'zingiz haqingizda ma'lumotlarni viloyatingizga, tumaningizga kiritishingiz mumkin. Hozirgi kunda aynan direktorlarga o'quv kurslari jarayoni boshlanganligi uchun direktorlarni to'liq ko'rib chiqamiz. Direktorlar ro'yxatini tushuna. Rahbar xodimni tanlaymiz. Lavozimi demak, maktab direktori, viloyat. Masalan, keling Samarqand viloyatini tanlaymiz. Tumaningiz Jomboy tumani. Ushbu tizimda to'liq o'sha Jomboy tumanidagi maktab, ixtisoslashgan maktab internatlari hammasi joylashtirilgan, ya'ni ro'yxati mavjud. Siz o'zingizning faoliyat yuritayotgan, ya'ni rahbarlik qilayotgan maktabingiz yoki ixtisoslashgan maktab internatingiz, agar o'sha yerda rahbar bo'lsangiz, albatta, masalan, 7-chi ixtisoslashgan davlat umum ta'lim maktabi direktori bo'lsangiz, 7-chi idorani tanlaysiz. Ish joyingiz haqida qo'shimcha ma'lumot kiritishingiz mumkin. Bu yerga o'sha ish joyingiz, faoliyatingiz, maktabning holati haqida to'liq ma'lumot kiritishingiz mumkin. Hozirda men ma'lumot deb qo'yaman. Ta'lim dargohi. Qaysi ta'lim dargohini tugatgansiz? Masalan, Samarqand Davlat universiteti, fakultet, fizika, matematika. Fizika, matematika. Qachon tugatgansiz? Bu yerda avtomatik ravishda kirishingiz mumkin. Masalan, 2001-yilda tugatgansiz. O'zingiz haqingizda biror-bir ma'lumot kiritmoqchi bo'lsangiz, mana shu oynaga kiritishingiz mumkin. O'sha faoliyatingizni qachondan boshlab rahbarlik faoliyatini yuritadi yoki maktab o'qituvchisi bo'lsangiz, hozirgi kunda toifangiz yoki maktabda erishgan yutuqlaringizni kiritishingiz mumkin. Bu yerda ham ma'lumot deb qo'yamiz. Siz albatta o'zingiz haqingizdagi ma'lumotlarni kiritish talab etiladi. Siz to'liq oynada hamma ma'lumotni kiritib bo'lganingizdan so'ng saqlash tugmachasini bosish orqali siz o'zingizni profilingizdagi ma'lumotni saqlashingiz mumkin. Albatta, ma'lumotni tekshirib ko'rish uchun mening profilimga kirib, o'zgartirish tugmachasini bosish orqali siz ma'lumotni ko'rishingiz mumkin, ya'ni tahrirlashingiz ham mumkin. Bu yerda to'g'ri kiritganingiz yoki noto'g'ri kiritganingizni tanishib chiqishingiz mumkin. Albatta, saqlash tugmachasini bosganingizda bu oyna chiqmaydi. Qachonki siz mening profilimni bosib, o'zgartirish tugmachasini bossangizgina siz to'ldirgan ma'lumotlar chiqib keladi. Mana bu yerda siz to'liq kiritgan ma'lumotlaringizdan tanishib chiqishingiz mumkin. Agar qaysidir noto'g'ri ketgan ma'lumot bo'lsa, tahrirlash orqali yana qaytadan o'zgartirish imkoniyati ham bor. Va o'zgartirganingizdan so'ng yana saqlash tugmachasini bosasiz. Hozirgi holat bo'yicha biz faqat tizim orqali ro'yxatdan o'tdik. Agar siz tizim orqali ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng viloyat xalq ta'limi boshqarmalari tomonidan grafik asosida sizni malaka oshirishga yuborish tartibini belgilab chiqadi. Ushbu tartib orqali siz ya'ni sizning qachon malakadan o'tishingiz lozim bo'lsa, bu o'sha tizimning elektron platformada mas'ullar tomonidan sizni faol rejimga o'tkazgandan so'nggina platformaning qolgan o'sha o'qish kurslarida o'qish imkoniyati yaratiladi. Ungacha to'liq siz platformaning ko'rinishi yoki bu yerdagi webinarlar, platforma boshqa imkoniyatlaridan foydalanib turishingiz mumkin. Yoki ommabop kurslarda ham ta'lim olish imkoniyati bor. Webinarlarni ko'rib borishingiz mumkin. Albatta, siz kurs va o'quv kursi boshlanguniga qadar platformaning o'zidagi imkoniyatlardan foydalanish imkoniyatiga egasiz. Ma'lumot o'rnida aytib o'tishimiz mumkinki, hozirgi kunda shu platforma orqali har yili, ya'ni hayot davomida o'qish tizimi joriy etilyapti. Siz har yili malakangizni oshirib borishingiz mumkin.
siz bir marta platformadan ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng har yilgi o'sha kurslarda yangilanib borayotgan kurslarda o'qishingiz mumkin. Bir marta o'sha kursni to'liq bajarib, topshiriqlarni bajarib, platformadagi to'liq ma'lumotlar bilan tanishib bo'lganingizdan so'ng kerakli bo'ladigan kredit ballarini yig'ib sertifikatga ega bo'lishingiz mumkin. Ushbu sertifikat sizga yil davomida, ya'ni 1 yil davomida amal qilinadi va 1 yildan keyin siz boshqa kurslarni tanlab o'qish imkoniyati yaratiladi. Ya'ni siz o'qib bo'lgan kursda yana qayta o'qish imkoniyati yo'q. Siz agar kiradigan bo'lsangiz, ushbu kursda barcha nimalardan kredit ballari olgansiz, shu ma'lumotlarni faqat tanishingiz mumkin, lekin sizga qo'shimcha ball bermaydi. Siz qachonki keyingi yili yangi kursni tanlab o'qib belgilangan kredit ballini to'plasangiz, kelgusi yil yana sertifikat olishingiz mumkin bo'ladi. Abdulla Avloniy nomidagi ilmiy tadqiqot instituti faoliyati to'g'risida o'quv kurslari yoki kasbiy ta'lim, ilmiy kasbiy ta'lim elektron platformasi haqida batafsil ma'lumotlarni olib borish uchun tavsiya etgan bo'lar edik. Avloniy rasmiy Telegram kanaliga a'zo bo'lishni va ushbu kanalda doimiy ravishda yangiliklarni kuzatib borishni. Ushbu Telegram kanali orqali siz Avloniy ilmiy tadqiqot institutida bo'layotgan yangiliklar, elektron platformani keyingi faoliyatlari, o'quv kurslari va shunga o'xshash o'zingizni qiziqtirgan savollar, qayta tayyorlov kurslari, hozirgi kunda mavjudlari va keyingi o'quv kurslari haqida ham ma'lumotni olishingiz mumkin.